assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugun ua bir eshik qurdadim ikki dona bu ukraiинский eshik ekan ukrainский fasonda lekin taxtadan чистый yuz foiz qur taxtadan e, ajoyibaia усtanovkalari bilan endi qora yerlari oyna e, ajoyib bu halon svetlaringizni bo'yierasizlar e, bahosi bir million besh yuz ming so'mdan bo'ldi bir joyniki bo'lsa ko'proq besh olti eshik bo'ladigan bo'lsa arzonroq kelishtirib qurib azoibi penalarni urib зaonatib qulablram 3 qullab zakonatib замокlar ham yaxshi zamokdan qurib olib borib o'rnatib beradi shuyerda pastda telefon nomerlarini qo'yaman aloqaga chiqaaa ajoyib законный bo'ldi ochilib yopilishlari ham hozir penani sevib qo'yibdilar penani sevgan vaqtdaohib

E, Bazar diyen yani, Ukrainski işten işin avanlarını tefsir edemeyin. işi zor hakikatte. Tahta emmiri acayip. Bazar diyen yani, Ukrainski işte satıp oturanlara bir aya, yarım aya var. min sana başka etip ya üstü uçup ya lak uçup. Bundan göre işini alıp durup. Yine üstüne hala süvetlerinizi, klasiklerini berip acayip edip boyayıp koşsanız mümkün. Bu şey zor. kanalimizd yangi bo'lsanglar obuna bo'lib q'yinglar huhun toza yangiliklarni chiqarishda davom etaman e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishgucha